Siz uchun maxsus Xitoydan keltirilgan, tabiiy yog'ochdan ishlangan 12 personli Arlida zavodida ishlab chiqarilgan stol stulimizni taklif qilamiz. Modelimiz og'ir klassik uslubida ishlangan bo'lib, orqa taraflari shunaqa спинка li, orqa oyoqli, orqa капитоны, orqa sargili hammasi o'yib ishlangan. Yog'ochlarimiz tabiiy yog'och, sargi oldi oyoqlari, ya'ni qo'llarini oldilarigacha, подлокотник largacha o'yib ishlangan. Komplektatsiyamizni bo'ylari baland qilib, tillalaridan ayamay berilgan. Komplektatsiyamizni stollari ham shunaqa chiroyli, раздвижной, sargilari yog'ochga o'yilgan, oyoqlari quyma. Stolimizni 10 person, 12 person bo'ladi, ochilib yopiladi. Ustilariga нежный трафарет lar berilgan, 3D bo'yoqlarda bo'yalgan. Komplektatsiyamiz juda ham hamyonbop narxda. Bu modelimiz uchun to'liq konsept holatda penal, komod, горка hamda kichkina komod TVlarimiz ham mavjud. Sizga ma'qul kelgan bo'lsa, videoga layk bosing hamda kommentariyaga 90 92 so'zini qoldirsangiz, biz sizga narxlarni qoldiramiz. Hurmat bilan, Arlida mebel jamoasi.